Farrux Raimov, Polvon o'g'li. Shaptoli, shaptoli, shaptoli yeysanmi? Yo bo'lmasa, yemaysanmi? Assalomu alaykum, hurmatli xonimlar, jigarchalar va biz uchun qadrli bo'lgan jiyanchalar. Bugun ajoyib kun. Chunki bugun Farrux o'rtog'imizni o'g'lini tug'ilgan kuni. Bugun bayram. Qanaqa bayram? Bugun tug'ilgan kun. Farrux o'rtog'imiz o'z o'g'liga devona qilib surpriz tayyorlab qo'ygan. Kutib oling sahnada Farrux Raimov. Ketdik, surdik. Larzaga keltirib dunyoni xush kelding polvon o'g'lim polvon o'g'lim baxtimga baxt qo'shib hayotimga kelding arslon o'g'lim arslon o'g'lim ko'zmunchoq ko'zchalari dadasiga o'xshar jilmayganingda toychog'im yuragim yashnar Ko'zlarimning quvonchi san erkak doim man jon o'g'lim polvon o'g'lim top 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 bosar qadamcha chanchigina odamcha san yoqim toysan buncha top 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 kelar asarcha sani kutgan edim mancha turgin dunyo turguncha Hayotim mazmuni ovunchog'im mani jonim Mani jonim Qo'zichog'im butalog'im Ko'zlarimni nurisan qo'g'irchog'im mani borim Mani borim Ko'zmunchoq ko'zchalari dadasiga o'xshar Jilmayganingda toychog'im yuragim yashnar Ko'zlarimning quvonchi san erkak doim man jon o'g'lim polvon o'g'lim top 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 bosar qadamcha chanchigina odamcha san yoqim toysan buncha top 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 kelar asarcha sani kutgan edim mancha turgin dunyo turguncha Desang jonim beraman Qadamingdan fayz keldi uyga Eh to'ylarimiz ulansin to'yga Top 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 bosar qadamcha Chanchigina odamcha San yoqim toysan buncha Top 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 kelar asarcha Sani kutgan edim mancha Turgin dunyo turguncha Top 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 bosar qadamcha Chanchigina odamcha San yoqim toysan buncha Top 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 kelar asarcha
Zor bo'ldi-da. Ey, sana otang rais. Ob keladi mayiz. Ob kemasa mayiz. Nuppaga de zayiz. Yashang. Ha, aziz do'stlar. Asalning ham og'zi shirin bo'ladi degandek, bugun Farrux Raimov xonadonidagi tug'ilgan kunga yakun yasaymiz. Agar siz ham mana shunaqangi tug'ilgan kun bo'lishini xohlasangiz, bizga murojaat qiling. Biz abizatilni devona qilib o'tkazib beramiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'lishga majbursiz. Hayyara!